Bo'ldi, uji bitta xayr. Hammaga salom. Sizlar hammanglar bilasizlar, agar uzoqdan snayperskiy qurolni otib xedga bersanglar, sizlarga snayper unvonini beradi. Lekin bu asli avtomatlarda ham bor. Agar avtomatda siz ko'p marta erangelda uzoq joydan turib xedga bersangiz, sizga xuddi shunaqa ko'rinishdagi unvon beradi. Shuni biz bu videoda maqsadimiz shu unvonni olish. Unda vaqt cho'zib o'tirmasdan boshladim. Videoni qiziqroq qilish uchun shart sal o'zgartiraman. Agar mana shu erangelda bitta ham xedga bera olmasam, o'sha pritselni ota olmasam, xedga PUBG Mobile'ni o'chirib tashlayman. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Hozir videoni to'qib kommentariyaga tushib yozib ko'ringlar. Hozir men mana shu event yopib keta olamanmi, yo'qmi? Agar yopib keta olsam, bitta like bosib qo'yinglar. Get in the car. Qarab turinglar, men o'rtaga tushsam, chap tomonga tusha olaman. Need consumables. Voy, adashdimmi deyman. Bring up voice chat. Bring up voice chat. Qoch. Bor, hozir bo'ldi, o'lib ketaman deb o'yladim. Qani men yo'lda qurol yo'qmi ekan? Erangeldan nima bor? Eventdan qurol olib tashdimi? Hop. Assalomu alaykum. Ishlarni davom ettiraveringlar, menga ahamiyat bermanglar. Men shu yerda aylanib yuribman. Bo'ldi, boyagalar qani? Bitti-ke. Bu normal pritsel chiqyapti. Birinchi kill. Chiqa qol, bitta boshini chiqaz bo'ldi. Voy, bitta donater ko'rib qoldim. Menimcha o'shami deyman hozirga kelayotgan. Vashchi farqi muzlatib o'ldiraman demoqchi edim, muzlab o'larkanman. Mana hozir taktika qilaman. Shunday chiqaman-da otib tashlayman. Ayo, mayli, bu yoqdan chiqaman-da, bu yoqdan otib tashlayman. Chiqmayapti, mayli. Awesome. Hop, menga nimalar kerak emas? Menga musor kerak emas. Hozir ukol urib olaman, keyin kill qilishga chiqib ketaman. Tezroq pritselda xed urishim kerak, bo'lmasa PUBG ni o'chirib olaman. O'sha xed. Bo'ldi, endi PUBG ni o'chirib olmayman. O'sha bitta men xed bersam bo'ldi degan pritselda bitta xed berdim. Endi PUBG ni o'chirib olmayman. Endi ani unvon olishim kerak. O'zi videoning maqsadi ham shu deb, shu unvonni olish uchun boshladim. Agar sizlarga shunaqa shartli videolar yoqsa, obuna bo'lib qo'yinglar. Yana shunaqalarni ko'rish uchun. Ana bitta go'sht kelyapti o'zi. Hozir o'qlab turib o'shani pishirib olsam. Hozir bu yoqdan aylanib kelsa kerak, o'ngdan o'zcha taktika qilaman desa 3 ta ekan, voy. Mana birinchisi topdim, ikkinchisi Vashchi ikkinchisi kuchli o'ynar ekan. Xullas, meni sheriklarim event yopib meni chaqirib olishdi. Lekin yaxshi, bu yoqdan loot qilib olaman. Ana pulemyotni olsam, bor mana shu muzni oyog'i tegizdan muz chiqadi, mana shu narsa menga yoqmaydi. Bekordan-bekor ekranni to'sib yotadi. Loot choparlik. Voy, o'zi ana elitalikni kutayotgandim. Nima aytgan? 406 mi yo'q-ku? Vashita mashina bo'lish kerak edi. Qani mashinani pingmi mashina bo'lardi-yu. Endi o'zim uchib ketarmikinman? Qani o'zi eventda nechta odam qolibdi? O, ana eventda bitta odam qolibdi. Boy aytdim-a, eventda yopib olaman deb. To'g'ri, sheriklarim o'zi meni chaqirib oldi, lekin menimcha bu ham hisobga kiradi. Agar sizlar shunaqa deb o'ylasanglar, like bosinglar.
5 ta hit. Pritseli уже 5 ta hit bo'ldi. Mana shu boyagi bitta bilan mana shu hozirgi 4 tani qo'shsa 5 ta bo'ldi. Unisiga lutam topdim, ham mashina ham kerak edi. Sharmani bo'lsin quloqlab yuboraman, hammaga ko'rinadi. Awesome. Voy, mashinasini qildirgan teshib qo'yinman-u. Endi bu tezligida necha asrdan keyin men hududdan chiqib ketarkinman. 1 hour later. Hey there, I'm Poundin. Let's win this round. Bo'ldi, уже meni asabim chidamay. Meni muncha vaqtda ham bashi sekin yuryapti. Bitta qildirib teshilgan bo'lsa ham. Undan ko'ra men bunda ketaman, ancha tezroq. Piyoda yursam ham menimcha tezroq chiqardim. Mana yengisi. Hozir chiqib olishim bilan boshimga bomba tushdi-ya. Yaqinimga tushganini. Bori bombalar shunaqa yon atrofimga tushyapti, shunaqa cho'chib ketyapman. Watch out for enemies. Mana pingvin nimadirlar deb yotibdi boru. Honestly, if it weren't O'zim asosan eventdan chiqib, Pachikiga kelardim otishgani. Ko'pchilik mashina sherigini ko'tarishga keladi-da. Lekin hozir bu uje hududdan o'tib ketgani, uje hududga yaqin qoldi-da. Uje odam bo'lmasa ham kerak. Odam qolmadimi? Tam otishma bo'yatibdi-yu. I hope I can come back in the future. Yonimda ekan. Vashcha omadim kelgani yonimda ekan bilmay qoldi bu ham. O'zim ham ko'rmasdan o'tib ketayotgandim. Agar yana ozgincha kutganda meni otib tashlardi. Omadli bo'laman-da. Enemies nearby. Be on your guard. O'zi shunaqa-da 4 sherik bitta joyda yursa o'q ham qolmaydi. Sekin mana shu yerda pritsel olib kutib tursam ekan, yo chiriklarim bilan keta qolaman. Let's Oh, go. that's much Get in better. the car. Get in the car. Menimcha oldinga o'tib olgani xunukroq ko'rinyapti. O'ng tarafga o'tib ola qolaman. Mana shu yerdan yaxshiroq. This isn't anything like a penguin. Ana pingvin kimdir otganiga shunaqa voqima qilib tashyaptimi? Penguin? Obbo, killa chopdi. Ana
Mana bilsalaring bilarsan, sanlarni qutqaraman hozir. Stay alert. Kimdir mashinada yuribdi, shu o'qlab olgunimgacha kelmasa bo'ldi. Yaxshi, birga nimadir ana ukolni otdimi deyman, o'zini o'zi ko'taryapti. Deal with any Moyden done. Va ozgincha joni qolgandi-ya, lekin. Mana pingvin meni ko'taryaptimi? Pingvin mashaq ko'tararmidi? Men faqat orqasiga narsalar otib yuradi o'yladim. Ko'tarib olgungacha menga tegishmasa bo'ldi deb polni olinib yuribdi. Turaman, qochaman. Enemies nearby. Be on your guard. Shunaqa paytam sheringlar birin-ketin emaylaydi. Bor bitta sherik emaylatsa hammasi emaylab o'lib ketadi. Hopefully the rest are greenhorns. Hozir ikkinchi o'ldi. Pingvin endi kimniki ekan? Pingvin 4-chilik ekan. Yo'q, 4-chi o'zim ekanman. Watch out! Marked a location. Ani dushman dravashkada o'ynayapti. Yetmaganiga sheriklarimni qiynayapti. Pingvin ana bilan otishyaptimi? Great fun. Hozir bormasa ani pingvinni o'ldirib yuboradi. Jonini ham chakib tashlabdi. Pingvin anuni mazasini qochirib qo'yibdi-yu. Bu o'ziga o'zi aptechka ura olaydimi? Otma tente. Oh, great shot! You must be the best shooter among humans. Boyitib turgandim. Pachinkida polni ishkal bo'ladi, otishma bo'ladi dedim. Hudud yaqin bo'lganiga bo'ldi, otishma bo'lmaydi deb o'ylasam, to'xtamasdan mana shu yerga kelib qo'yaptim men. We can win this. Hududdan chiqib ketsam ekan yoki hududda qolganlarni otib tashlasam ekan? Otib tashlay qo'ya olaman. Mana bu birinchisi. Fun. Uzoqdan otdim, lekin baribir hidga bermadi. Bunda bermasa kerak. Mana ikkinchisi. Afsus, bu ham hidga bera olmadim. Keyin hozir men personajimni ko'rinishi, keyin men kiyimlar, aslida men bu personajni o'ynamasdim. Videoni ustida qo'yilgan rasmdagi personajni men o'ynayman. Prosta hozir ba'zi bir sabablarga ko'ra personajimni ko'rinishini o'zgartirganman. Keyingi videoda buni aytib o'taman. Keyingi video bundan ham zo'r bo'ladi. Shuning uchun agar o'sha videoni ko'rmoqchi bo'lsangiz, obuna bo'linglar. Agar bu video yoqayotgan bo'lsa, like bosinglar. Hududdan chiqib olishimga ham ozgina qoldi. Yeah, we made it to safety. Bu pingvin yo'q bo'lib qolar ekanda, mashinaga chiqsam. Endi hozir sherigim hududda qolib ketibdi, o'shani avvalo qolaman, bitta o'zim yurganimdan.
Bu ham pistoleti bor ekan. Kelganimda уже hududdan chiqyapti. Hozir mashinaga chiqishiga aqli yetarmikan buni? Yeah, we made it to safety. Endi ikkilamiz butun Erangelni qiynaymiz. Agar pingvinni qo'ysa uchalovimiz. Drinking. We can get there first and camp enemies Hozir arrive later. tepadan durib tushyapti. Menimcha mana shu joyga borganim yaxshi. Mana bu uylarga yotib olamiz, tomaga yoki chiqib olamiz. O'sha payt kimdir durib olishga kelganda biz ularni otib tashlaymiz. Chunki men vektorman. Their vehicle is smoking. Bunga menimcha bor 100 tadan ko'p o'qim ishlatordim. 75 ta mendan, keyin 35 ta bundan. Clean and Menimcha bu 9-hid edi. Agar pritsella menimcha 9 ta hid bersa, beradi o'sha snayper unvonini. airdrops can be as risky. Lutida yaxshi narsalar bor ekan, menga kerakli. 4 ta dimni olsammikan, olmasammikan? Yo'q, menga 4 ta dim kerak emas. Xullas, men ancha payt odamlarni kutdim, qidirdim, qaradim, lekin ular baribir chiqishni xohlamadi. Menimcha ular ham xuddi menga o'xshab bu uyga borib yotib olgan bo'lsa kerak. Ular ham meni kutyapti. Shuning uchun chiqishga oxiri qaror qildim. Enemies? Hey, mark them. I'll be right there. Agar anu kilimi chopsa bor, oluvli granatada o'ldirib yuboraman. Shuncha otdim bunga. Hedam tegdi. Bunga oluvli granata borarmikan? Yo'q, bormas ekan. O'zim borishim kerak. Bo'lmasa anu kilni chopib yuboradi hozir. What an impressive battle. Tegib chiqsan rozi emasman. We are number 1. Ima 14 ta kill qildim. Qanaqasiga unda haykal berilgan? Men emasmanmi top 1da? Shu eng yaxshi o'ynagan komandada. Mayli, agar sizlarga bu video yoqqan bo'lsa, shuncha montajim va mehnatim uchun bitta dona like bosib chiqib keting. Agar obuna bo'lishni xohlamasanglar, shunchaki like bosib chiqib ketinglar. Agar obuna bo'lsanglar, bundan ham keyingi video bundan ham zo'r bo'ladi. Mana bizni kutgan vaqt keldi. Ana endi o'sha unvonni berarmikan yo'qmikan? Asl o'ldiruvchisi unvoni berildi. Hukmron unvoni berildi. Qatorasiga 3 ta kill unvoni berildi. 3 ta qurbon. Endi unvon berilmadimi?
O'zingizlar ko'rdinglar, men top birni oldim, Erangillar asa Priscilla hit berdim, unisiga yaxshi o'ynadim, sheriklarimni qutqardim, yordam berdim. Lekin shunda ham o'sha unvonni bermadi. Men bilmadim, lekin o'zi nechta hit berganda, ya'ni boshga o'q tekkizganda Priscilla u unvonni beradi. Agar o'sha unvonni olgan bo'lsanglar, kommentariyaga yozib ketinglar.